Sovet davrini eng bizaga O'zbekistonimizga mana shu tuproqda yashaydigan odamlarga qattiq zarar bergani nima deb mendan so'rang. Iqtisodiy nuqtai nazardan agar baho beradigan bo'lsak, bizlarni qul qilib, qaloq qilib qo'ygani, ya'ni 80-85% iste'mol qiladigan mollarni chetdan olib keladigan edik. Devorga qoqadigan bitta mixni etalik o'zimiz ishlab chiqarmasdik. Yana bir bor aytaman, devorga qoqadigan bitta mixni O'zbekistonda ishlab chiqarmasdi. Hammasi chetdan olib kelinadi. Bizlar paxta tolasini beraylik, u yog'ini o'zi olib kelsin. U uzoq nima deymiz? Pribaltikadan olib kelardik, yo ana u Sibirdan olib kelardik. Bu jo'rtaga qilingan, ya'ni uzoq davomli siyosatni O'zbekistonni ipsiz markazga bog'lab qo'yadigan siyosat edi. Mana shu sharoitda bizlar yashaganmiz. Men o'zim Gosplanda ishlaganda bironta kabinet qolmagan Moskvada. Nima? Bori bir ittifoq savdo vazirligiga kirib bironta kabineti qolmagan. Kirib faqat yalinardik. Do'q qilib bo'lmaydi. Popsa qilib bo'lmaydi. Nima? Yalinishimiz kerak. Faqat unga yaxshi gaplarni gapirishimiz kerak.